Xalq ta'limi vazirligi huzuridagi multimedia dasturchilari tomonidan she'riy to'plam nomli yangi tizim ishlab chiqilib, amalga tatbiq qilindi. Maktab o'quvchilari uchun mo'ljallangan dasturda topshiriqlar matn tarzida berilishi bilan birga ovozli va video holda ham yetkaziladi. 4 bo'limni o'z ichiga olgan tizimda ibratli hikoyalar bo'limi mavjud. U yerdan siz o'zingiz istagan mavzuni tanlaysiz va quloqchinlar yordamida tinglaysiz. Tasavvur qilishingiz uchun voqealar kadrda namoyon bo'lib boradi. Dasturni yaratishda loyiha mualliflari yorqin ranglardan foydalanishgan. Mazkur resursda 4 bo'limdan iborat bo'lib, birinchi bo'limi she'rlar bo'limi, ikkinchisi topishmoqlar, tez aytish va o'zbek xalq maqollaridan iborat. Har bir bo'limda o'ziga yarasha xususiyatlari bor. Misol uchun she'rlar bo'limini oladigan bo'lsak, har bitta she'rlar matn va audio ko'rinishda berilgan. Bola buni o'qishni bilgan bola o'qigan holatda yoki audiosini eshitgan holatda uni yodlashi va o'zlashtirishi mumkin. Bu resursni yaratishdan maqsad bolalarning ko'nikmalarini, o'qishga bo'lgan qobiliyatlarini yanada rivojlantirish uchun kerak bo'ladi. Mazkur darslik multimedia markazi tomonidan yaratilgan bo'lib, bu resursni Xalq ta'lim vazirligining portalidan yuklab olish mumkin. Kelajakda bu resursni yanada takomillashtirishimiz uchun bunga yana qo'shimcha tarzda video va animatsion ko'rinishdagi roliklarni qo'shgan holatda o'quvchilarga taqdim etish niyatimiz bor. Turkumga aqlni charxlash maqsadida tez aytish bo'limi kiritilgan. Undan bir necha ming topshiriqlar o'rin olgan. O'quvchilar u yerdan istalganini tanlab, o'z topqirliklarini sinab ko'rishlari mumkin. Bir so'z bilan aytganda, she'riy to'plam nomli dastur shu singari boshqa elektron tizimlardan bazasini boyligi, ovozli bo'limi borligi bilan farqlanadi. Endi diqqatingizni so'z turkumlari nomli tizimga qaratamiz. Bu dastur o'z ichida crossword, testlar, ingliz tili, topshiriqlar nomli sahifalarni mujassam etgan. Bazadagi barcha ma'lumotlar vaqti-vaqti bilan nazoratchi tomonidan yangilanib boriladi. Ushbu dasturdan foydalanish orqali siz o'zbek tiliga oid bo'lgan bilimlaringizni boyitishingiz mumkin. Loyiha mualliflari uni barcha ta'lim muassasalari uchun yaratilganini ta'kidlashmoqda. To'g'ri topdingiz. Testlar bo'limida so'z turkumlari bo'yicha savollarga javob beriladi. Agar to'g'ri bo'lsa, o'quvchi keyingi bosqichga o'tadi. Bordi-yu xato bo'lsa, avtomatik tarzda to'g'ri talqin ko'rsatiladi. Bu darslik demak 5 bo'limdan iborat. Birinchi so'z umuman so'z turkumlari haqida, keyin ot so'z turkumi, sifat so'z turkumi, fe'l so'z turkumi va son. Shular alohida bo'lim sifatida shu dasturda joylangan. Afzalligi shundaki, bunda bizda ko'proq interaktiv mashqlar joylangan bu darslikda. Ular ham yangicha turda, hozirgacha misol uchun ayni bizani markazimiz doirasida ishlangan darsliklar degidan farqlanadi. Hozirda mazkur 2 elektron dasturni yanada takomillashtirish ustida izlanishlar olib borilmoqda. Shubha yo'qki, qilingan bu yangiliklar ta'lim tizimida ish samaradorligini yanada oshirishga xizmat qiladi. Shuningdek, interaktiv usul orqali o'quvchilarning bilimlarini yanada oshirishga yordam beradi.